Alaykum, aziz yurtdoshlar. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi pritsep seximizdan bitta pritsep sotilgan. Shuni bir обзор qilib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qolinglar, o'rtoqlar. Bir mostlik pritsepimiz 2 metrga 1,30 razmerda bo'ldi. Assalomu alaykum. Razmerda bo'lgan. Chiroqchidan kelib xarid qildilar. Pritsepimiz 2 metrga 1,30 razmerda. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana balonlarimiz Lasetti balondan bo'lgan. Resorlarimiz traktor telechkasiga resoridan qilingan. Mana murojaat uchun telefonlarimiz mana 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga bog'lanaverasizlar. Ichkarida ham pritseplar tayyorlanyapti. Ularni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu pritsepimiz 2,5 ga 1,5, 2 moslik pritsepimiz. Bu mana bu 2 2,40 ga 1,40 razmerdagi bo'lgan pritsepimiz. Bu pritsepimiz 2,40 ga 1,40 kraska jarayonida, kraska qilyaptilar. Mana bu yerda mana Surxondaryoga zakaz pritsep 3 metrga 1,70 razmerda. Bir moslik, ikki moslik pritseplarimiz tayyorlari ham bor, zakaz asosida tayyorlab beramiz. Murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46. Mana bu ham kraska jarayoniga keldi. Xudo xohlasa buni ham kraska qilib Surxondaryoga ertaga topshirishimiz kerak. Surxondaryolik akaxonlar kelyapti. 3 metrga 1,70 razmerda bo'lgan. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'chada ham pritseplarimiz bor. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Yana bir narsani eslatib o'tamiz, o'rtoqlar. Ramazon aksiyasi, mana pritsepimiz 2,5 ga 1,5 13,5 million sotilganini 12,5 qilib beramiz. Reshotkalari bilan, undan tashqari parkopini, elektromontajini, yana undan tashqari bonus qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol bog'lanib xarid qilishlaringiz mumkin. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz.